Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qaysar Gindan filmi bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktrisa va stilist Sug'diyona Azimova Instagram sahifasiga umra safariga borganda bir inson bilan tanishib, oila qurgani haqida post joylagandi. Daryo muxbiri Sug'diyona Azimova bilan bog'landi va muxlislarni qiziqtirgan savollarga javob oldi. Biz ham buni sizlarga taqdim etamiz. Sug'diyona, ayni kunlarda nima bilan bandsiz? Kundalik hayotingiz va hozirgi qiziqishlaringiz haqida ma'lumot bera olasizmi? Allohga hamdlar bo'lsin. Barcha musulmonlarning orzusi bo'lgan Makka shahrida ibodat bilan mashg'ulmiz. Bu shahar menga yangilik bo'lgani uchun uni o'rganish bilan bandman. Qolaversa, umra ziyoratiga ko'maklashuvchi xizmatni yo'lga qo'yganmiz. Bundan ko'zlangan maqsad yurtdoshlarimiz ibodatida hamrohlik qilib, Alloh roziligini qozonish. Xorijga turmushga chiqish va o'sha yerda yashash avvaldan rejangizda bormidi? Payg'ambarimiz aytganlaridek, qalamlar ko'tarilgan va sahifalar qurigan qadrimizning eng go'zal sahifasi. Hammasi tasodifan va kutilmaganda bo'ldi deya olasizmi? Umuman turmush o'rtog'ingiz bilan qanday tanishdingiz? Inson o'z janozasi qachonligini bilmaganidek, men ham uzoq kutilgan, lekin bu qadar chiroyli orzu-havasli darajasidagi turmushni kutmagandim. Alloh sabr qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Shunday ekan, Alloh o'z uyida meni suygan bandasiga omonat qilib berdi. Hammasi kutilmaganda sodir bo'ldi. Qaysarginam 3 filmi ssenariysi tayyor bo'lgan ekan. Yana san'atni davom ettirishingiz mumkinmi? Har bir holat o'z vaqtida chiroyli bo'lgani yaxshi. Endi hayotim faqat oilam uchun. Oila qurgach dunyo qarashingiz qanchalik o'zgardi? O'zgargani yo'q. Shunchaki oilaliman va boshimda xo'jayinim bor. Masalan, menga dunyo qarashingiz o'zgargani yaqqol sezildi. Avvalgi hayotingizni eslaganda nimalardan afsuslanyapsiz? Afsuslanadigan ish ham qilmaganman va avvalgi hayotimni eslamayman. Qadrimga roziman. Gunohlarim uchun tavbadaman. Turmush o'rtog'ingiz san'atingizga qanday munosabat bildirdi? Suratga tushgan filmlaringizni ko'rdilarmi? U inson munosabat bildirmasidan avval qat'iy qarorga kelganman. Qarorimga turmush o'rtog'im hurmat bilan qaraydi. Inson bir muhitdan boshqasiga tushganda depressiya, hech bo'lmaganda o'zidan ko'ngli to'lmaslik holatlari kuzatilishi mumkin. Buni qanday yengyapsiz? Savolingiz meni juda hayron qoldirdi. Menimcha Makkada yashab depressiyaga tushish mumkin emas. Arab ayollaridan nimalarni o'rgandingiz? Bu mamlakatda turli xil millatdagi musulmonlar bor. To'g'risini aytsam, o'rganadigan hamma narsalar o'zimizning o'zbek ayollarimizda mujassam. Ibo, hayo, odob, axloq, go'zal tarbiya, ilm va hokazo. Toshkentga qaytish niyatingiz bormi? Umuman kelajagingizni qanday tasavvur etyapsiz? Kasb nuqtai nazaridan. Ha, albatta, vatanni sevmoq iymondandir. Ammo ma'lum muddat shu yerda qolmoqchiman, deydi Sug'diyona Azimova. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.